Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, 8 TV telekanali muxlislari. Yangi 2026-yil barchangizga muborak bo'lsin. Chin qalbimizdan yangi yil bilan sizlarni tabriklaymiz. Haqiqatan ham yana bir yil orqada qolmoqda va 365 kun oppoq qog'oz kitobi bizni kutmoqda. Ayni mana shu kirib kelayotgan 2026-yilda har bir insonning qilayotgan orzulari va maqsadlari bor. Biz niyat qilamiz, qilingan bugun aytilayotgan eng yaxshi niyatlar, ezgu istaklar yangi yil dasturxonida amalga oshsin. Robba rosa bir yil davomida biz bilan birga bo'lganingiz uchun biz xursandmiz. Juda ham to'g'ri aytdingizlar, hurmatli hamkasblar. 2025-yil hamma uchun bir omadli, daromadli, mo'jizalarga boy, chiroyli yil bo'lib keldi desak aslo xato bo'lmaydi. 2026-yilimiz ham mana shunday bayramlarga, to'ylarga, yaxshi kunlarga boy bo'lgan yil bo'lishligini chin qalbimizdan niyat bildiramiz. Butun bizni tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlarimizni chin qalbimizdan 2026-yil yangi yillar bilan tabriklaymiz va bugun biz ayni bizni kuzatib turgan insonlarimiz uchun sahnadamiz. An'analarga sodiq qolgan holda yana ular uchun chiroyli konsert dasturini, yangi yil shou dasturini taqdim qilmoqdamiz. Shunday ekan aziz yurtdoshlar, hurmatli 8 TV oilaviy telekanalining aziz muxlislari, ekran qarshisiga yaqinroq o'tirasiz va 8 TV telekanalini tomosha qilishda davom qilasizlar, chunki sizlar uchun bugun juda ham go'zal, juda ham o'zgacha, noodatiy tarzda chiroyli konsert dasturini sizlarga taqdim qilishga va'da beramiz. Hamkasblar va butun Xorazm ahlining ijodiy jamoasi bilan birgalikda albatta. Bilasizmi, yangi yil deganda insonning qalbida o'zgacha bir tuyg'u va yuzida kulgu bo'ladi. Kular yuzingiz hech ham so'lmasin deymiz. Kirib kelayotgan 2026-yil sizga baxt, saodat, omad va tuganmas, unutilmas onlarni hadya qilishini Allohdan so'rab qolamiz. Kirib kelayotgan yangi yil bilan sizni jamoamiz nomidan chin yurakdan muborakbod etamiz. 2025-yilda ushalmagan orzular kirib kelayotgan 2026-yilda ushalishiga tilakdoshmiz. Barchangizga bayram muborak. Aziz yurtdoshlar, bugungi bayram konsertimizga bir-biridan go'zal, chiroyli, dilbar, dil tortar kuy-navolar bilan vohamizni, mana shu yurtimizni ustoz san'atkorlari, shogirdlari, izdoshlari albatta bugun bayram konsertimizga tashrif buyurmoqdalar. Bugungi go'zal, tarovatli, betakror bayram konsertimizni tomosha qilishga sizni lutfan taklif qilamiz. Aziz hamyurtlar, siz bugun tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'layotgan ushbu yulduzlar yog'dusi sochilayotgan konsert dasturimiz siz tomosha qilishingiz uchun imkon yaratishda katta ijodiy jamoa xizmat qilmoqda. Bizning hamkorlarimiz va homiylarimiz bor. Biz ularni tanishtirib o'tsak. Albatta bugungi konsert dasturimizni hamkorlari va homiylari bilan tanishtirib o'tamiz. Bosh homiyimiz Baxtli oila to'yxonasi bugungi kunda shahrimiz markazidagi eng zo'r lokatsiyada joylashgan. Yaqindagina faoliyat boshlagan Baxtli oila to'yxonasiga alohida rahmat deymiz. Qolaversa, Urganch shahar hokimligiga alohida rahmat. Parfyum 1688 jamoasiga alohida rahmat deymiz. Qolaversa, bugungi bayram dasturimizni qo'llab-quvvatlashda yaqindan yordam berayotgan hamkorlarimizdan biri Kamila Travel agentligiga, Aziza Tur kompaniyasiga, O'zbegim taronasi FM 101 radio to'lqinlariga o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Shu bilan birgalikda bizga hamkorlik qilayotgan Rizanova YouTube platformasiga va Murodbek stomatolog jamoasiga o'z rahmatlarimizni izhor qilgan holatda siz va biz intizorlik bilan kutayotgan o'sha yilning oxiridagi eng yorqin, eng kutilgan konsert dasturini tomosha qilishga barchani ekran qarshisiga yaqinroq taklif qilamiz, chunki biz boshlaymiz. Albatta shu jarayonda Azizaxon yana bitta yangilikni aytib o'tishni joiz deb bildim. Bilasizmi, bugun mana har yilgi an'analarga sodiq qolgan holda O'zbekiston Milliy media birlashmasi tomonidan yilning eng yaxshi hududiy tongi dasturi nominatsiyasi bo'yicha 8 TV telekanalining Aziz kun dasturi g'olib deb topildi. Bu uchun albatta barcha yurtdoshlarimizni va hurmatli hamkasblarimizni chin qalbimizdan
tabriklaymiz. Demak, shunday ekan, hurmatli hamkasblar, hammamiz tayyor bo'lsak, albatta hurmatli muxlislarimiz ekranga yaqinroq joylashib olishgan bo'lsa, biz boshladik.